Rastamoshka ochilganda ha albatta jem mashinalarga ta'sir ancha qiladi. Ancha bo'ladi. Ancha qiladi. 8700 demaymiz. 8500 ham demaymiz. 8450 ham demaymiz. Boring 5 dona damazni borku 8400 dollardan raspradaj olib ketaverishsin. It muti qilib berib yuboramiz. Arzon pulga berib. Ha, endi shunday deydi. 14% oylik 9%dan tushadi. Bunga garantiya beradi. 100%. Mana 13000 dollar. 13000 dollarga avtomat korobka olib ketaverishsin. Mana mana shunaqa. Ey, mashina arzonini topsinlar, osh bo'lsin 5 yilga. 13850 ham demaymiz. 13800 ham demaymiz. Hop. 13750 dan olib ketyapsan raspradaja. 13,5 mingdan 10 dona raspradaja qilaman yurtdoshlar uchun. 335 dollardan olib ketyapsizlar bemalol. 335 dollardan trek 165-170 dollarni tashkil qiladi. 160 barcha xarajatlari ichida. Boyagi bonuslar ham, to'rtta yumshoq balon ham. Qo'shib berasizmi ularni ham? Pollik ham. Polni bak benzin ham qilib beraman. Mana. Avtokreditga. Naqd pulga 8400 sanab beradilar. Tekshirib olsinlar. Bir joydan kraska chiqsa 10 million kamiga beraman. Va'da, va'da. Bu ham 255 dollardan olib ketaversinlar. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozirgi daniy momentda Toshkentdamiz. Soat 7:11 bo'lyapti. Kechasi 11. Sizlarga yangilik bor. Xudo xohlasa, mana shu yangilikni ko'rsatay degan maqsadda mana shu videoda qilyapman. Kimga qiziq bo'lsa ko'ringlar. Avtokreditdan mashina olaman degan insonlar bo'lsa kelinglar. O'zgarish moshinadan shuni aylanib tushamizda mana ko'rasizlar Sergeli moshina bozori kechda chap qo'lingizda Lider Auto City kela bemalol Afsona TV'dan ko'rdim deb moshina xarid qilishingiz mumkin. Narx-navosi ancha tushgan. Bu bitta liderda emas, moshina bozorlarida ham narx tushgan. Hamma yerda narx tushgan. Bugungi narximiz ham shunga yarasha bo'ladi. I undan tashqari yangi video roliklarimiz ham bor. Ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lasizlar. Yangi proyektlar, yangi bonuslar mana shu qismda. Albatta bosamiz akalar. Biz sizlar uchun har doim yangi videolar chiqarish harakatdaman. Tracker so'ragan kelarimizga, Monza so'ragan kelarimizga, Cobalt, Gentra, Damas, Labo, xullas hammasidan bor. Faqatgina olamiz xolos akalar. Endi bu faqatgina iltimos bas yoki bir qanaqadir buyruq bas akalar. Xohlovchilar ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib, ma'lumot so'rayverasizlar, olasizlarmi, olmaysizlarmi, baribir qo'ng'iroq qilib so'rasalaring bo'ladi. Ya'ni tushunmagan savollaring bo'lsa, tushuntira olmagan gaplarimiz bo'lsa, albatta aloqaga chiqib bemalol kelishlaring mumkin. Hammaga omad tilaymiz. Biz videolarni boshladik. Ketdik bo'lmasa. Mana uje hamma ketyapti. Biz videoga olishda davom etyapmiz. Uje hech kim qolmayapti uje pasti. Soat ham 11 bo'lyapti mana. Lekin bonuslar bugun yaxshi bo'ladi shekilli. Mana bularni ko'rsatib qo'y. Nima balo bu, ha? Nimaga o'xshatyapsan, ha? Monitor ekan mana buni qarang. Monitormi bu, ha? O'ta katta, ha? Monitor bor ekan mana. Xo'p, bu yoqda Rahmonon akam, bir savolga tutamiz endi bo'lmasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 23-fevral. Bu videomiz 24-fevralda chiqadi, inshaalloh. 29-fevralga qadar bu 4 yilda bir marta keladigan chislo, 4 yilda bir marta keladigan chislodagi akukalarimizni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Umrlari uzoq bo'lsin. 4 yilda bir marta keladi, bu ajoyib tug'ilgan kun bo'ladi. To'g'ri emasmi? Chunki har yili 28-fevraldan qaytadi, bu yil esa 29-fevraldan qaytadi. Aziz yurtdoshlar, bu videomiz 29-fevralgacha destut amal qiladi. 1-martdan xudo xolasi yana yangi video chiqaramiz. Bugun inshaalloh juda ham ajoyib, juda ham chiroyli, juda ham prosta super video bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etasiz. Like bosib qo'yishni boshdan unutmang. Like bosgan qo'llaringiz esa hech qachon dard ko'rmasin aziz yurtdoshlar. Endi esa mana sizlar bilan birgalikda ko'p gapirib o'tirmasdan mashinalarda obzorini qilamiz. I mashinalarda narx navosi bilan yurtdoshlarda tanishtiramiz. Aka bu nima bu bonuslar bu yana qaytib kelibdi bu nima bo'lyapti? Narxdan sindiryapmizmi yo qo'shimchasiga bonuslardan ham qo'shib beryapmiz? Bu bunday naqd pulga narxlarni sindiryapmiz. Lubo joydan solishtirib ko'raverishsinlar. Bonuslarda qo'yganimizning sababi olib tashlagandik ba'zi bir akukalarimiz bizni bonuslarimizni odamlarga palon pulga pullayapti deganida ozgina xafa bo'lib bonuslarni olib tashlagandik. Hozir mana kelgan klientlarda 98% bilan suhbatlashyapmiz. Ular juda ham chiroyli fikr aytishdi. Men shundan keyin qaror qildim bu narsani qo'yishga. Qaytarib. Bonussizmi, bonusmi? Savol berdim. Aka, shu avtomashina 16200 dollar naqd pulga sotiladi. Men shu avtomashinani
o'zimizga 16100 tushib turibdi. Biz shu avtomashinani 16900 dollar sotsak, 700 dollar, 800 dollar foyda qo'yapmiz demak. Bitta avtomashinadan. 800 dollar avto, boring 800 dollar deng, mayli. 800 dollar mashinani ustiga foyda qo'ydik. 4 tuyumshoq baloniz 49 dollar 50 dollardan optimiga olamiz. Charmxo i Altair. 50 dollar yumshoq balon qishki servis yozgi qishki sezon. Fisi sezon. Firminli balon, ana arzon balon emas, yaxshi balon. Chunki yurtdoshlar uji biladi bu Altair bilan Charmxo bu yaxshi balon. Bir donasi 50 dollardan bo'lsa 4 dona baloningizda o'zi 200 dollar pul bo'ladi. Shunaqa. 92 benzin manakay. 92. Ha, 92 benzin. Bir xillar tekiniga berib yuboraman degan bersinlar. Nargis 90 deganlar. Qo'lni bak qilib benzin bersinlar. Uni gapirish kerak emas. Biz beramiz, gapirmaymiz, beryapmiz. Shu benzinni o'zi boring 20 litr benziningiz ham 15 dollar pul bo'ladi. Albatta. O'rta hisob olganimizda boring 10 ming so'mdan bo'lsa 20 litr 200 ming so'm. 11 ming, 12 ming. Mayli, 15 dollar deng. Polligingizni o'zi 35 dollar, original 7 da pollik. Albatta. 35 dollar, 15 dollar, 50 dollar bo'ldimi? Baloningizni o'zi 200 dollar. 250 dollar bo'ldimi? Mana bu monitor, yaxshi monitor. Albatta. Minchigina monitor emas. Sinagina bo'lsa-gina. Ha, katta monitor, yaxshisi. Ochib ham ko'rsatamiz. Bu monitorni ochib ham ko'rsatamiz, bemalol ko'rishlar mumkin. Ularni hozir qo'shib beryapmizmi shunda? Ha, mana shu narsalarni qo'shib beraman, sababi men yurtdoshlar bilan gaplashganimda, yurtdoshlar aytishdi-ku, aka, ha, aka, qo'shib berganingiz ma'qul, sababi biz shu narsalarga yana mana yerdan chiqib, borib, qo'ydirib, sovuqda turib, 3 soat ochirtda turib, balansirovka qilib, pollik uchun alohida tush, balon uchun alohida qo'limizga pul tushganda monitor uchun alohida to'sh qilib vaqtimizni olib yurgandan luchi qo'shib berganingiz ma'qul aka. Bizni oylik kreditimizni ichiga kirib ketadi, bizga bilinmaydi. Yana alohida chiqib olaydigan bo'lsak, 300-400 dollar pul yana kissamizdan lishni qiynalib qolamiz, dedilar. Tem bo'lib mana qish kuniga. Ha, shu uchun biz qaror qildik. Biz negativ va bizni bonusimiz orqasidan gapirib chiqadigan aka-ukalarimizni shu do'stlarimizni Alloh umrlarini uzoq qilsin, iloyim ularni ham ishlarini rivojini bersin. Iltimos qilib qolgan bo'lardik, bonusimizni gapirmaslikda. Mana tushuntirib o'tamiz, mana aka monitor original bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Shu monitor ham bozorda qo'yib berishi, haligi video kamera panorasi bilan birgalikda misol, shu monitor ham 90 dollar, 100 dollarda tashkil qiladi. Arqa kamerasi qo'yib berishi bilan. Ana 50 dollar, 40 dollarlik monitor emas. Xo'p, demak, uni keyin o'zlari qo'yib olaveradi. Monitoringiz qo'yib berishi arqa kameralar bilan 100 dollar bo'lsin. Pol haqqilari bilan. Albatta. Poligingiz 35 dollar, benziningiz 15 dollar, 50 dollar bo'ldi. Bu bilan 150 dollar bo'ldi. Balon. Bu bilan baloningiz o'zi 200 dollar, 350 dollar bo'ldi. Oddiy dehqonchasiga tushuntiryapman. 350 dollar bo'ldimi? Bizlar ana chirib qolgan 70 kishi kirib chiqib yotgan proxodnoy devorga klientlarni olib borib 150 ming so'mlik, 200 ming so'mlik kim xohlasa kirib chiqadigan gasnisaga odamlarni yotqizmayman men. Men 400 ming, 500 ming so'mlik yaxshi gasnisaga yotqizaman. Zaftiriklari bor. O'zlaringiz borib yotib yuribsizlar-ku aka. Albatta, albatta. Yomon gasnisami? Yo'q, yaxshi. To'g'rimi? O'sha gasnisalarga yotqizaman nima uchun? Men yaxshi gasnisaga yotqizishimni sababi meni oldimga keladigan oilasi bilan keladi. Ayoli bilan, qiz farzandi bilan, o'g'il farzandi bilan keladi. Oilasi, ota-onasi bilan keladi. Bir xonada yotsa-da, bu boshqa xonalarda har xil gap-so'z bo'lib yotsa, men unda bardak bo'lib yotsa, men undaqa joylarda meni deb kelgan insonlarda 150 ming, 200 ming so'm foyda qistamdi deb turib, olib borib bomishxonaga yotqizmayman. Ochiqcha gap. Yo qanaqadir hostisga, yo qanaqadir bir to'kilib tamom bo'lgan gasinsalarga yotqizmayman do'stlar. Meni tushungan tushunadi so'zlarimni, tushunmagan tushunmay qo'yaversin. Ochiqcha gap. Men ichim kuyganidan o'sha insonlarni oilasini oldiga uyalib qolmasliklari uchun yaxshiroq gasinsaga yotqizishda harakatini qilaman. Demak, gasinsangizda o'zi ham 400 ming so'm, 500 ming so'm, 50 dollarga qarib boryapti. 400 dollar. 400 dollarlik bonusni o'zini oddiy tushuntiryapman. 800 dollar qo'yib turgan bo'lsak, 400 dollarni klientga qaytarib beryapmiz. 400 dollar pul qolib turibdi bitta mashinadan. 70 ta xodimim bor. Avto kreditdan qoladi, naqd puldan qolmaydi. Naqd pulda foydasi yo'q. Naqd pulda narxini sindirib tashlayman.
Soğukta yürgenden ya başka cöyge yürgenden turtulup pırtulup egesi ilk günden kim geldi, töydeyken, Rusya'dayken ya disketekedeyken ya ana tağdayken deyip durup pulu verip koyup kütüyü götürgenden keladi. Uzağı bir saat, bu mesela yarım saat içinde ana tepede Natarsk'a çıkardı, kol koyganda pulunu versen. Başın gözünü aldı da turadı yaltırab. Kırılgan joyu yok mu, çizilgan joyu yok mu, kofeini içerdi, 500 dolarlık kofeini. Buralar kofeyim diyeyim, 500 dolar deyip çıktı, umru uzak olsun. Kofeini içip, maza kılıp, çayı da içip, yoksa oladı, aylanıp kuradı, karaydı, kırılgan joyu, çizilgan joyu yok mu? 75 adam yapışıp, garan kılıkken yok mu? Kuru bir malal maşında alıp, bir saat, yarım saatte içine çıkıp yetişirken 100% kafalat veremem. Bugün kanaka aksiyonla kıbırasın dedi ki. Bugün narf sindiramız. Narf sindiramız. Yine ayetemen aziz yurttaşlar, bizler hafta kreditçilerdi. Yok ki kimdedir sindiramız demeye yapmaz. Hamma özü için video kılsa yakışı bölerdi. Özünü bir kledigen iş doğrusu da malumat verse çıraylı bölerdi. Doğru. Akan narf kuyuyayım kelip kartısak bölerdi. Beymel o. Bozor diyem görüşsün. Hafta kreditçiler diyem borup görüşsün. Salonlar diyem görüşsün. Mana Darkmon Blue Gentramız, saka diskada abesi bor, full pozitsiya, lüku bor, podagrev sidini qizidiganlari bor, 5 probek, 0 avtomashina, naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 16200 dollardan olaversinlar. Kraskasi bir joydan chiqsa 10 million kamiga beraman. Qaytarib beraman. Mana bugun 6 dona Damas oldik. Damas sotuvchi aka-ukalarimiz. Mana ba'zilari bizdan xafa bo'lyapti. Narxni sindirish uchun kraskasi bor deb turib bahona qilyapsizlarmi deganlar ham bo'ldi. Bahona qilayotganimiz yo'q. Endi bu yerga shunaqa ularga taklif beramiz. Mobodo mashiningni mana kraskasi bor deyapmiz. O'zing tanish ustangga olib boramiz. Kraskasi chiqmasa, shu kelishgan pulimizga 100 dollar qo'shib beramiz deymiz. Kraskasi chiqsa 500 dollar kamiga berasanmi deymiz. O'ziga. Ha, masalan boshqa joylarda misol kraskasiga javob bermaydi. Albatta. Zavodskoy brak deydi, qutiladi, qo'yadi. Agar o'shandaqa zavodskoy brak mashin kerak bo'lsa, kraskasi bor, mana bunda pitnosi bor, damazlar yoki mashinlar kerak bo'lsa, men yana 200 dollar arzoniga qo'yaman. Menda unaqa narsa yo'q, chunki gapirib qo'yganman 10 million kamiga deb. Men xohlamayman ertaga bitta aqlli kelib, bitta mashinani olib ketib, spesialni kraska topib, 10 million kamiga javob ber endi tilinga. Mana YouTube'da aytgansan-ku degan gapiga javob berishim kerak. Albatta. Naqd pulga 16200 dollar bonus berilmaydi. O'zining naqd puli. O'zimizga 16200 dollardan tushgan. Aformatimiz bilan birga. Xo'p. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa 5050 dollar, 5100 dollar bilan chiqadi. Barcha bonuslari ichida. 5100 dollar. Ha, 5100 dollarni ichida, hamma bonusi ichida. Ha. 6100 000 so'm oylik to'lovi. Bu 5 yillik ya bu? 5 yillik. Bu Sumovoyda 12 ta viloyatga. Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun 5300 dollar bilan chiqadi. 5200 bilan ham qilib beramiz. Oylik to'lovi 345 dollarni tashkil qiladi. Toshkent shahar, Toshkent akalar. Full Darkmon Blue Gentramiz. Bemalol. Viloyatlarga ham chiqarib berish imkoni uchun. Mana aka, mana shu Gentra bor-ku. Hech kim tan narxini bor-ku, obshi. 5 yilga necha pulga tushishini aytmaydi. To'g'rimi yo'qmi, aziz yurtdoshlar? Kommentariyada qoldiringlar fikrlaringizni. 5 yilga 20 ming dollar qarzi qolyapti. I 5 ming dollar to'layapti. Mashin 25 ming dollarga 5 yilga tushyapti valyutnida. Gentra. 25 ming dollarga 5 yilga. Agar 1 yilda qutulsa, mashin 18,5 ming dollarga tushadi. Bu Gentra. Gentra. 2 yilda qutulsa 19,5 ming 20 mingga 20 mingga tushadi. 1000 dollar mini yapti. 1000 dollar oyiga yiliga 1200-1,5 ming dollar minadi. Yiliga. Yiliga. Hisob kitobini olsinlar 345 dollar mana. 345 dollardan oylik to'lovi. 5200 dollar bilan chiqarib beraman. 25 mingga tushyapti. Mashina arzonini topsinlar osh bo'lsin 5 yilga. Xo'p, bu esa Darkmon Blue haqida ma'lumot berdik. Bu orqasidagi boshqacharoq ekan rangi. Bu Kinda Blue. Bular narxi bir xil mi-ku? 15500 dollarga beraman. Raspradaja. 15500. 15500. Mana azob. Gentra. 15500. Lüku bor, lüku bor. Bez abes, lükli. 15500 dollarga beraman. Gentra. 4250 dollar bilan chiqadi. 4250 dollar bilan chiqadi.
Oylik to'lov 6 million so'mni tashkil qiladi. Oylik to'lov. 12 ta viloyatga. Ha, shuna bo'lyapti. Toshkent shahar Toshkent viloyatiga 4400 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 345 dollarni tashkil qiladi. 4400 dollar bilan chiqadi. 4400 dollar bilan. Agar jahlim chiqsa 4000 bilan ham qilib beraman. 4000 dollar bilan. 4000 dollar bilan ham qilib beraman. Luki bor ekan. Luki bor, ABS yo'q faqat. Faqat diskga faqat ABS yo'q, faqat ABS yo'q, avtomat. Rahmon aka. Shu 14% valyutni kreditlar. Xudo xolasa viloyatlarga ham chiqarishni imkoni bo'ladi. Inshaalloh. Biz todadan oldin chang chiqarma dedi. Suvni ko'rib yeti kechma degan naql bor xalqimizda. Men oldindan misol menga ham aytishdi, 12 ta viloyatga beriladi, dushanba kundan bosasan deyishdi. Bir kun qolib ketdi-ku mana shu. Men lekin o'sha video olishimiz kerak edi o'sha kun. Bir kun kutaylik dedim, aniq bo'lsin, keyin qilamiz dedim. 2 kun qolib ketdik. Kelgan kuningiz ola olmadik, ertasi kuni ola olmay, uje ertasi kun indiniga ertalabga uje bosdik videoni. Chunki kutdik, foyda bo'lmadi, foydasi bo'lmagandan keyin boshladik. Bu mashinamizga zakalat berilibdi uje. Mana akalar, zakalat berilibdi mana. Ha, Hasanov. Nima deb qo'ydim? Mehriddin ekan. Avtomat ekan. Polni. Avtomat full. Full. 2010-yildan masalan, pastki mashinalar uje mishmishlar yuribdi, uje chiqariladi. Shunga nima deysiz? 2010-yildagi mashinalar Toshkent shahridan chiqariladi. Endi bunday 2010-yildan past bo'lgan avtomashinalar haqiqatdan ham uje sirog'a yetib kelgan. Ularda eskirish degan narsa bor. Chetellarda shunda shu uchun eski mashinalarni nima qilishmaydi-da, olib borib metalonga topshirishadi. Ana 5 qavat, 7 qavat bo'lib yotadi-yu. U bekorga emas-da. Svalkalarni. Ha. Agar bizni davlatimizda, inshaalloh metalonni narxini baland qo'yib, shu avtomashinasini tan narxi boringki 2010-yil Matiz, misol boring 3000 dollar turadi. Hech bo'lmaganda 2.5 ming dollarga metalonga qabul qilsa, shunda bu narsani yo'lga qo'ysa to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman. Lekin bizda ahvol qanaqa? Bizda 3000 dollar turadigan mashinani ertaga uje nima beril texas motor qilinmasin, uje haydash huquqidan mahrum qilinsin deyladi. U mashinani narxi metalonga topshirsa 500 dollar yo 300 dollarga oladi. Bu noto'g'ri. Bu xalqimizga nisbatan ozgina noto'g'ri. Tasdiqlangan xabar emas ekan-da bu. Yo'q. Bu hali nimalarda bor? Mishmishlarda bor. Norasmiy, rasmiy kanallarda ko'rib qoldik o'zimiz ham. Lekin men o'ylaymanki, bu noto'g'ri fikr. To'g'ri fikr bo'lardi boyaga aytganimdek, avtomashinasini o'sha topshirish kerak bo'lgan inson kuyib qolmaslik kerak. Uni haydab yurgan insonlar oddiy, kambag'al, dehqon insonlar. Ularni kuydirmasligimiz kerak. Ular hayotga endi intilib, o'sha rabochiy mashinalari bilan endi yuksalib, endi 4 so'm pul topaman deb harakat qilib turishibdi. O'shanday holatida o'zi misqollab yiqqan 4 so'm pulini bir rabochiy mashin olsa-da, lekin o'shanday noto'g'ri bir qaror chiqib, o'sha kambag'al insonga zarar berib qo'yish menimcha bu nohaqlik, bu noto'g'ri deb o'ylayman. Gaplarim to'g'ri bo'lsa, bitta like, yaxshi kommentariy yozib qoldirasizlar. Gaplarim noto'g'ri, yo'q, oddiy xalq kuysa kuysin. Ay, 3000 dollarlik Matiz'a 300 dollar bo'lib qolmaydimi? Shahardan O'zbekistondan shu yo'qotib svarkaga, metalonga topshirib yuborsin deganlar minus belgisini qoldirsin. Yo'q, Rahmon aka, to'g'ri aytayapsiz deganlar esa plus belgisini qoldirsin. Bitta 14 ming yozib qo'ydi. Tushunmay qoldim. Yo'q, savat ekan. 14 00 da ekan. 14 00 da sotilgan mashina. Ha, 14 ming desa ya. Rahmon aka, yana bitta savolim bor. Mana o'z narxlarni ko'rib turibsiz, narxlar o'z sezilarli darajada arzonlagan, narxlar tushgan. Endi 1 martdan keyin narxlar qanaqa bo'ladi deb. Endi hozir to'g'risini aytadigan bo'lsam, 4 ta joyim bo'lsa, men главный joyda bo'laman postoyanni shu yerda. Bu yerdagi mashinalarimga men garantiya beraman. Qoshqa qolgan joydagi mashinalarimda u yerda sharoitlar yo'q. Ustozlar tekshirib oladigan, ko'rib 100% garantiya beradigan sharoit yo'q. Shu uchun men nima deyman? Shu narsani aytaman, mana 1 fevraldan beri arzimagan foyda qo'yib sotib o'tiribmiz. Endi uje ilojimiz yo'q. 1 martdan ko'tarilishiga aniq 100% 100% ko'tarilishi. 1 martdan ko'tariladingiz-da. Endi o'shancha videomiz 1-chi ko'tarilib, ha,
Bu videomuz 29 fevralga kadar. Birinci marttan yangi videolar çıkadı, yangi narxlar bo'ladi. Ko'tarilishi 100%. Bosgan bosib qolsin. Men qiziqtirib turganim yo'q. Men uje narxni avtokreditda biz beradigan bahoda berilmaydi aslida. Avtokreditning mehnati juda ham og'ir. 60-70 ta odam ishlaydi mana sizda ham. Narx pulga sotilsa shu mashinalar. Qancha bo'ladi? 70 ta odam kerak emas. Ha, 2 ta odam yetadi. Eshikda oltita turaman. Gentra nech pul dedi? 17200 deyman mana. Bo'ldi, keldik dedi. 17100 qilib bering. 17050 qilib bering. Kelishdingiz, qo'l durdingiz. Notarsga chiqadi, qo'l qo'yadi, bo'ldi. Mashinani olib ketaveradi. Bitta call center bunga hech narsa kerak emas, aka. Manzilni aytib qo'yasiz, bo'ldi. Bitta YouTube ga chiqib qo'yasiz. Kerak emas, chunki narxi aniqda. Uje. Avtokreditda esa, oho. Nomer, texpasport, 35 ta 40 ta xodim yuguradi. Kuniga chunki 20 ta avtomashina sotiladi. Bo'lardi. 35 ta 40 ta mashina sotilgandan keyin o'shanga yugurgan boring 20 ta mashina sotasan kuniga. O'shanga yuguradigan odamlarga abet tayyorlanadi, 5-6 kishi, o'sha power yordamchisi 2-3 kishi bo'ladi, power glavni power bo'ladi. Keyin shu joylarda uborka qiladigan, tozalaydigan uborkachi xodimlar bo'ladi. Ularni orqasini tozalab, to'g'rilab, hamma narsasini yig'ishtirib, hamma joyda yaltiratib qo'yadigan. Hammasini o'zini ishi bor-da. Albatta. Naqd pulga kerak emas u narsalar. Ikkita moychik olasiz, biri yudirib qo'yadi, ikki kishi sotuvchi yetadi. Bo'ldi, boshqa odam kerak emas. Mehnati yo'q, ochiqcha qilib aytsam. Avtokreditning mehnati og'ir. Shu uchun avtokreditning narxi baland bo'ladi. Demak, Gentramiz oq svetda full pozitsiyasi, qora bo'ladimi, oq bo'ladimi? Rangidan farqi yo'q ekan. Rangida farqi yo'q. 5 dona oq qo'yaman, 5 dona qora qo'yaman. Bu 2 kunga yetsa yetadi, bo'lmasa yo'q. 17000 dollardan olaversinlar. Naqd pulga. Naqd pulga. 17000 dollardan. 17000 dollardan full pozitsiyasi. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 6000 dollar bilan chiqadi. Boyagiday 400 dollarlik bonuslari ichiga xolisa Zoirjon bilan kelishatda bonuslarni pulini olib tashab hisob-kitob qiladilar. Avtomashina xarid qilganda bonuslar degan joyga kelishilgan bonuslarni yozdirish esdan chiqmasin. Bonuslarda albatta kelishib grafikka yozdirib qo'yish esdan chiqmasin aziz do'stlar. Kelishib bo'lganingizdan keyin pulni to'lov qilib bo'lganingizdan keyin boshqa odamlarni ko'rib bonus menga ham bermaysizmi deish noto'g'ri. Çünkü ular bonusunu olib tashab hisoblagan bo'ladi. Narxidan tushib hisoblagan bo'ladi. Demak, 6000 dollar 6050 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6 million 100 ming so'mda tashkil qiladi 12 ta viloyatga. Toshkent shahar Toshkent viloyatiga valyutni kreditimiz 6200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 345 dollarni tashkil qiladi. Mana aka sizlarga jentri. Full oq xolasiz qora. Hamma narsasi bor. Hammasidan bor. 2 ta viloyatga nomer taqib beramiz, to'g'rimi aka? Hamma joyini inshaalloh bolalarimiz avtomashinalarni o'zlari egasi bilan yoki davernis orqali olib borib, gayda nomer mashinalarni ko'rsatib, nomerlarini, kuzovlarini, motor nomerlarini ko'rsatib, nomerlarini olib kelishadi bolalarni o'zi. Klient o'z sarson bo'lib o'tirmaydi, o'tiradi shu yerda. Xullas mana shu yerdan o'zlarini, viloyatini, nomerini taqib hamma ishini shu yerda bitirib beramiz inshaalloh. Bu yoqda ekranda o'zi ko'rinib turadi, kim qayerga ketyapti, hamma soxotigacha ko'rsatib turadi. Ajdena zal. Mana bu avtomashinamiz. 3 dona, 3 dona qolgan. Bundan ha? Metallikami bu? Metallika, stalnoy, gum svetga o'xshab ketadi. Bu full bu ham. ABS ham bor, diska ham bor, nima ham bor, luk ham bor. Padagraf sidine hamma narsasi bor. Hammasi bor. Full pozitsiyasi. Hop. Qancha qilib bera olamiz aka buni? Ekonomizer ham bor ekan. Ha, ekonom, ya'ni ekonomish, ha, bunday narsasi bor ekan. 16 ming demaymiz. Oqini 17 ming dedik-ku, qorasi bilan. Buni 16 ming ham demaymiz. Hop. 15900 ham emas. Yurtdoshlar uchun 15800 ham emas. 15700 dollardan olib ketaverishsin. Naqd pulga. Naqd pulga. Bemalol. Lekin ekranda oq ko'rinyapti bizga. VIP. Bemalol. Rangi har xil rangda kiradi bu. Shunday. To'lanadi. Bu avtomashinamiz 4750 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 6 million 100 ming so'mda tashkil qiladi. Barcha xarajatlari ichida. 6 million. Shunday. Toshkent shahar Toshkent viloyatiga bo'ladigan bo'lsa 5000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 340-345 dollarda tashkil qiladi.
Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun. Mana sizlarga akalar jentralar, xohlaganingiz, xohlasangiz lüklü, xohlasangiz shunday. Xohlagan rangda bor ekan bu yerda. Tanlab olish imkoniyatingiz bor. Masalan aytayotgan. Mexanika orqa tarafimizda. Mexanikaga endi o'tamiz, shunday. Mana bu yog'imizda. Mana mexanikalar. Adashmasam ha? Ha, mexanikalar mana VIP. Mexanikada qarang. Darkmon Blue. Zev sveti. Hop. Orqasida mana tёмный синий kinda blue degan sveti. Hammasidan bor. Xohlaganidan bor. Oqi deydimi, sarg'i deydimi, yashili deydimi? Bu prosto mexanika ekan. Bor. Arqaroq kameradan arqaroq turing, iloji bor. Lekin sidinasi qizidi ekan Rahmon aka. Ha, podagrev hammasida bor. Bor ekan, mexanika sidina qizidi ekan. Xo'sh. Shundan boshlaymiz. Avtomashinamizni. Aha, keling bundan boshlaymiz. Mana grafiki bor. Hop. Mana grafiki. Darkmon Blue bilan Zeus naka narxlari o'xshab bir xil, to'g'rimi? Darkmon, yo Zeus arzonroq turadi Darkmondan. Bundan arzonroq turadi. Ha, arzonroq turadi. Bu qimmat, bu hozir trendga chiqdi bu. Lekin bu Darkmon svet bu qoraga o'xshaydi. Quyoshda chiqsa вообще chiroyli turadi. Buni narxi. Zavodskoy metani ham bor. A bu metallisi. Sidenka podagrev. Sidina qizlar. Abes, hamma narsasi bor. Full mexanika. Naqd pulga 14200 demaymiz. Naqd pulga. Ha, 14000 ham demaymiz. Hop. 13900, 13800 ham emas. 13700 dollardan olib ketaversinlar. Naqd pul. Solishtirib ko'rsinlar narxini. Mana azobunachilar bozorga kirib ham solishtirib ko'rsalaring bo'ladi. Demak, avtokreditga 4300 dollar bilan. Dollarga. Bosh to'lovi 5 million 100 000 so'mda tashkil qiladi 12 ta viloyatga. 12 ta viloyat. Bemalol tashrif buyuraversin. Hammasiga chiqarib beraman. Xo'p. Demak, valyutni kreditimizda Toshkent shahar Toshkent viloyatiga 5900 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 250 dollardan 250 dollar Matizga to'layaptilar. 250 dollar. Aha. Opshisini ham hisoblab beraymi? Hisoblab beraylik. 5 yilga 14800 dollar i 6000 dollar 20700 20600 dollarga 5 yilga 5 yilga tushyapti. Hafta kredit. Hafta kreditga 20000 600 dollarga mana opshisini ayting deb jon uzayotadi-ku bir xillari. Xafa bo'lib yotadilar. Mana kim aytadi opshisini tushishini? Mana valyutni mendan arzon chiqarib beradigan odam bo'lsa, keng bo'lib metallisi bu. Metan zavodskoy metallari bilan. Mana akalar sizlarga 250 dollardan oyiga 250 dollar, kuniga 8 dollardan tushar ekan. Ha. Shu metallarni ko'rsatib o'raylik. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana o'zi diqqat gaz deb qo'ygan bu zavod tarafidan. Qoldirilgan bilmas. Mana. Zavodskoy gazlari bilan. Zavodskoy gazning ikki tomoniga bitishkasi bo'ladi mana. Albatta mana bunga o'xshagan nimasi ham belgisi bor. Mana bu yog'ida ham bo'ladi ana. Turbasi. Shlanka. Faqat zavodskoyda bo'ladi. Bu o'zlarda bo'lmaydi lekin. Mana nomerlari bilan turibdi, taqilmagan nomerlar. Ha, olib qo'yilgan o'sha. Ha, nomer taqilmaydi-da, prosta tashab qo'yilgan. Bo'ldi. Bemalol kelib olib ketaverishlari mumkin. Tayyor metan akalar, metan qo'yaman demaysizlar. Polniy tonirovka mana orqasi. Endi oldiga bir bola qilib urib olsalaring, ketasiz. Mana unda mana Darkmon Blue sveti. Aha, u Darkmon. Bemalol kelaversinlar. Xohlagandan bor ekan. Shunday. Mana orqasida bor ekan Darkmon Blue nimasini, orqada ekan. Ana, orqada bormi? Ha, mana orqada ekan. Keling, buni ham ko'rsatamiz aka. Ko'rsating, ko'rsat. Bu ham gaz ekan mana. Mana nomerlar hali olinmagan, salafanda turibdi. Nomer, konkret qilmagan nomer. I plus hamma yo'q bor mana. Gap yo'q, 100 talik. Bo'lami shunda? Hamma narsasi tayyor turibdi. Mana Darkmon Blue. Yana buni qaranglar narxini. Kinda Blue. Hakalar. Bu Darkmon Blue bo'lsa bu. Kinda Blue bu. Kinda Blue, ha? Yopaylik do'stim. Lasetti 2023. Aha. Kinda Blue. Mana shu svetini bor-ku. Mana shuni ham, mana buni ham. Mana shuni. Bitta nima qilib berasizmi? Aksiya qilib berasizmi? Aksiya qilib beramiz. O'zi 14200, 14100 sotardik, bilasiz. Ha, mana shuni. Kinda Blue'ni. Hop. 14000 ham demaymiz. 13900 ham demaymiz. 13800 deb ketaversinlar. Mana akalar, 13800 dan olaversin. Jentra mana, azobunachi. Zavodskoy metan bunday ham. Zavodskoy metallisi. Nima zavodskoy metan? Darkmon Blue'sini 14000 dollardan beraman. Buni 14000 dan. Bu 14000 beraman. 200 dollar qimmat. Shunday, 200 dollar qimmat. Xohlasangiz buni oling mana 200 dollar. Xohlasangiz mana buni oling. Bu hozirgi videomiz 29-inchigacha bo'ladi-da, to'g'rimi? 29-fevralga qadar. Ha. Qolmasa xafa bo'lmaydilar. Bu
Bular endi 24 bo'lmaydi, to'g'rimi, Gentra? Gentraning birontasi 24 yo'q. Hammasi 23. Qachon chiqqanlar 24 deb yozib. Aka, menda ham bor 24. To'layotibdi. Ha, sizda hammi? Lekin ba'zida o'tkazib turganda, yo, GAIda ana nomer aformat qilib, nomer chiqaraman deganda yana 23 ga qaytib qoladi. Ha, mana 24 Gentralar, mana aka. 24 Gentralar mana. Lekin mana Lacetti'lar, mexanikalar 24 oq svet. Lekin tek pasport olganda, bitta almashtirganda 23 deb beradi yana. Ha, shu tarafga boradi. Shuning uchun 24, 25 deyish foydasi yo'q. 13800 dollardan akalar, mana kimga kerak Gentra? Zavodskoy metalli sakalar. 2023 5 probek, yurilmagan 0 avtomashina. Bosh to'lovi 4,5 ming dollar bilan chiqadi. Hop. Oylik to'lovi 5 million 172 ming so'mdan tushadi. Oylik to'lovi. Oylik to'lovi. Bunda ham bonuslari bor ichida. Hammasi. Ha, 4,5 mingda ichida hammasi bor. Оформление, номер, тех паспорт, сугурта, комиссия услугасы, төрт юмшок, балон, полик, бензин, монитор, икта канат, хамма нәрсәсе бар. Хазлашаман ахырыда. Шундай. 3 айда дигәндә. Энди, а, шундай. Валютный кредитимиздә 6100 доллар белән чыкады, бу ям 250-255 доллардан алып китә йөрсәңләр. Ака, шундый хәзер валютный кредит фойзы 14% дигән рус. 14% айлык 9%дан төшәдә. Бунга гарантия бирәсез. 100%. 14% deyiz. 100%. Mana aziz obunachilar, 14% dollarlida bu, so'mlarda emas albatta. Xohlasangiz qora kobalt so'raysizlarmi? Mana avtomashina. Mana avtomashina, hozir shunday moda bo'lgan. Mana avtomashina kobalt. Sizlar uchun palon pulga dedi. Aha. Lekin uni aslida yili borki 2023 bo'ladi. 24 ta aytmaydilar. Yilini aytmay yoradilar, ha. O'zi yoshiraydigan joylari bo'ladi-da ko'p joyda. Shuni aytmay ketadilar. Pintlar bo'ladi-da. Ha, mana 23, aha, 5 probek, full varianti 23 qolib ketgan dekabrdan. Aha. Sotilmay, boshqa salonimda qolib ketgan avtomat korobka. Avtomat ekan. 13 ming dollarga raspradaj olib ketsin bir dona. Mana shu esda qolsin mana shu raqam. Mana 13 ming dollar. 13 ming dollarga avtomat korobka olib ketaversan. Mana mana shu raqam esda qolsin. 30 ming yurgan, 20 ming yurgan, 22 kalarda ham olib yotdilar 12,5 ming dollarga. Ha. Yo, na to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Yo, yolg'on desinlar mana kommentariyada. Yo'q. 2022 kalarda olib yotdilar 12,5 ming dollardan. Bozorga yurimiz. Ha, mana 23 5 probek olsinlar. Ha. Aka, endi bu oq kobaltga bir ma'lumotim berasizmi? Aka, endi bor-ku. Aha. Nima qilamiz buni narxini? Kimga aytamizmi yo aytmaymizmi? Buni aksiya deyapti. Hamma aksiya deydi. Lekin bozorda unaqa, bozorda bunaqa deb avtosalonda narxi ham bitta. Hozir aytgan narximdan arzon bo'lsa olib kelsinlar, men o'zim olaman. Olixga, Avtoelonga, bozorga borib, sarson bo'lib. 24 ekan bu lekin. 24 5 probek aka, javob beraman. Tekshirib olsinlar. Bir joydan kraska chiqsa 10 million kamiga beraman. Va'da, va'da. Bo'ldi. Qani ko'ramiz, mendan arzon kim aytib chiqar ekan? Qani ko'ramiz narxda. Kobalt juda sirli bo'lyapti-da bu. 14 ming demaymiz. Aha. 13900 demaymiz. 13850 chiqardim, hali shundan keyin hech kim narx aytib chiqqan yo'q. Ha. To'xtadi shu bilan. 13800 deganingizdan kim? 13850 deyuvdik. Ha, 50 ham bor. 50 ham bor edi. 13850 ham demaymiz. 13800 ham demaymiz. Hop. 13750 dan olib ketyorsan raspradaja. Ana. 5 dona qo'yaman. 5 ta. Ha. Fevral 29-fevralga qadar. Aha. Agar kommentariyada Rahmon aka haqiqatan ham aytdingiz, narx sindira olaman deb, fevralni boshidan boshladingiz, sindirib 14,5 mingdan sotilib turibdi aka. Albatta. Ha, aka, mana sindirib boryapmiz. A, aka, haqiqatdan ham sindir oldingiz desa, padishka bersalar, xudo xolasa, yana ana shunday skidkalarni qilib turamiz. Bundan ham zo'rini qilaman. Bundan ham zo'rlarini qilib beraman. Faqat padishka qilsalar bo'ldi. Ko'pchilik aka, shuni kobaltni ko'rsatib, yili eski-ku, lekin mana o'zlarga podarka deb narxini boshqacha aytadi-da, lekin yilini aytmaydi. 23-24. 24 bu. Bu chist 24. To'g'ri, u yozib qo'ydi. Tex pasport ham 24, kuzov ham 24. Mana mana yerda yozilgan mana yon boshida. Buni kraskalarga javob beramizmi aka? 200%. 200% kraskasiga javob beramiz. 200% javob beramiz. A, buni yasash oson dedingiz-ku siz. Hali bir qaysidir videoyingizda. Ha. Bu o'yinchoq bo'lib ketgan, bir pas yasab qo'yinglar dedingiz-ku. Lekin tex pasport aldamaydi-da. Pasport aldamaydi-da. Tex pasport
Bir dolar. Endi qalb aldoqchi bo'lsa bor-ku, tik pasporti ham aldaydilar kerak bo'lsa. Qalbga bog'liq hamma narsa, aka. Haliga yurakdagi, ko'ngildagi vijdon agar bo'lmasa foydasi yo'q. To'ppa-to'g'ri. 13750 dan raspradaja 5 dona. 13750. Agar mana shu promotorimiz agar 200 000 dan oshib ketsa, mana shu 29-stolgacha 200 000 dan oshsa promotorimiz. 13,5 000 dan 10 dona qo'yaman. Agar 14 000 dan olsam ham 13,5 000 dan 10 dona raspradaja qilaman yurtdoshlar uchun. Va'da, va'da. Ana azob bunachilar. 200 000 dan oshsa promotor. Qo'llab quvvatlanglar endi akalar. Endi belga promotorda bomba qilsalar, men sindiraveraman narxini. Bundan ham. Agar mehnatim zoya ketib prosa aka zo'r gap yo'q bo'pti deb qo'ysalarda promotorimiz tushib yotsa foydasi yo'q-da uni. Padeshga qilib tursalar bo'ldi. Toshkent demak 12 ta viloyatga oq oladimi, qora oladimi narxi bir xil. 4300 dollar bilan chiqadi. 4200 bilan ham qilib beraman. Oylik to'lovi 5 million 300 ming so'mda tashkil qiladi. Oylik to'lovi 12 ta viloyatga sumovoy kreditimizda. Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun valyutni kreditimiz 5200 dollar bilan chiqadi. Qiynalgan odam bo'lsa 4700 bilan ham chiqarib beraman. Pul yetmasa. Pul yetmasa. Oylik to'lovi 5 million 5200 5100 dollar bilan chiqqanda 280 dollarni tashkil qiladi. 280 dollardan Cobalt. Cobalt akalar mana. Shunday. Oyiga 5 yilga aytayapman. 5 yillik. 2 yil deyapsa 2 yillik foiz to'laydi. 1 yil deyapsa 1 yillik foiz to'laydi. Bo'lmasa bemalol 5 yillik olib. Demak, bu Cobalt avtomashinamiz o'zi 13800 da 50 tushirib yubordim bundan ham. Ochiqcha gap, maza qilsin odamlarni. Cobalt. 5200 deyapman, 5100 bilan ham qilib beraman. 16700 ga 5000 ni qo'shsangiz 21700 21700 dollarga 5 yilga kimga Cobalt? 5 yilga aka. 5 yilga mana. 2 yilda yopsin 16000 17000 dollarga 16000 dollarga tushadi 2 yilda yopsa. 3 yilda yopsa 18000 dollarga tushadi. Ana hisobini olaverishsinlar endi. O'zi aka raspradaja qilyapsiz-ku. Raspradaja 280 dollardan Cobalt. 200 mingtadan o'tsa 200 mingdan oshsa 10 dola 10 dona Cobalt 13,5 mingdan qo'yaman. Ana. 10 ta qo'yib yubordi lekin. 10 ta qo'yaman. 5 ta qo'ydingiz shekilli. 10 ta qo'yaman. 10 ta qo'ydingiz ha? Gentra full qora bez probek avtomashinamiz. 5 dona qo'yib beraman. 5 ta. 17 ming dollardan. Raspradaja. Raspradaja 17 ming dollar. So'rasinlar bozorlarning narxini. Full lyuki ham bor, diskasi ham bor, podografi ham bor, abezi ham bor. Abezi ham bor. Qora 100% radnoy, biron joyda qirilgan, chizilgan joyi yo'q. Bitta kraskasini tekshirsam nima deysiz? Aka, bitta ochib ko'ring. Oching. Bormi? Mana bor ekan. Aka, bizni uyaltirishi mumkin emas. Chunki hozir mana shuna mashinada tekshirilgan qog'oz bo'lmasa, o'sha mashin tekshiradigan ishchingizdan usta yigitimdan oylikdan kelsasiz. 300 ming so'm olib qolinadi. Gap yo'q. Esimdan chiqibdi. Bilmay qopman. Undaqa gap bo'lishi mumkin emas. Chunki ustalarimdan keyin meni xodimlarim bor. Mashinalarda informatsiyasi to'g'ri osilganmi, yo'qmi? Kraskasi tekshirilganmi, yo'qmi? Shularni tekshirib ko'rib chiqadigan xodimim bor. Nechta ona mashinam bor. Shular haqida esa polni ular ma'lumot olib keladi menga kechqurun. Demak, sumovoy kreditimizda 6000 6100 dollar bilan chiqadi. Barcha bonuslari boyaga ichida. Ichida hammasi. Zoirlar Zoirjon bilan kelishib olaveradilar. Oylik to'lovi 6 million 100 ming so'mda tashkil qiladi. 12 ta viloyat plus Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun. Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun valyutni kreditimiz yurtdoshlarga tez orada viloyatlarga ham qo'yamiz inshaalloh. Oy bosh to'lovi 6200 dollar bilan, oylik to'lovi 340 345 dollardan marhamat olib ketaverishsinlar. Qop qora jentri. Bemalol. Full akalar. Bu yoqda banklar ham bor akalar, shuni aytib ketamiz. Hamma yerda. Mana Capital Bank, mana shu yerdan bemalol nima qilishingiz mumkin. Mana bu yerda bitta bu ham Premier lekin. Premier 2019 yil birinchi pozitsiyasi. Birinchi pozitsiya. Shunday. Premier. Ya birinchi pozitsiya emas, Premier. Yo'q, bir tracker 1 degani. Tracker 1. Shunday. Albatta. Mana mashinaga bugun klient kelib turdi, agar sotilmagan bo'lsa, hozir narxini aytib o'tib ketaman. 15,5 ming dollar raspradaja olsin. Naqd pulga. 100% radnoy, naqd pulga. Kraska 19 toza. Avtomat korobka kraskasi 100% toza 77 ming yurib turibdi. 3,5 ming dollar bilan avtokredit. Qancha bilan? 3,5 ming dollar bilan. Trekerni ya? Ha, Spark, Spark, Nexus qo'yib o'tirmaymiz mayda chuda.
Tracker 3.5 milyon dolar bilan. Oylik to'lov 6 milyon 100 ming so'mda tashkil qiladi. Toshkent shahar Toshkent viloyatiga valyutni kreditimizda 4.5 milyon dolar bilan chiqadi. 4.5 milyon dolar bilan. 4 ming bilan ham qilib beraman. 4 ming bilan ham chiqarib berasiz trackerda. 335 dollardan olib ketaversizlar bemalol. 35 dollardan trekker. Podeshka qilib tursalaring bo'ldi, likeni bosib tursalaring bo'ldi, jigarlar. Albatta. Aka sindirib tashladik kobaltlarni. Aka, bunaqasi. Qani ko'ray, qani mana shunday video qilsinlar. Podeshkada, ha? Oylik to'lov, bosh to'lov, mashinada tan narxi, bonusi necha pul turadi, bitta mashinadan necha pul foyda qiladi. Nech puli bonusga ketadi, qo'liga nima qoladi? Shular haqida bir informatsiya bersinlar, ochiqdan ochiq, ochmasin gap yo'q, 5. Tamom. Bahosi 5. 5 bahosi. Labo avtomashinamiz naqd pulga 8300 dollar. Naqd pulga. 5 dona qolgan bu ham. Berib yuboraman. Bosh to'lovi 3150 dollar bilan. Barcha bonuslari ichida. İçide. Oylik to'lov 3 million 200 ming so'mni tashkil qiladi. 20 ming, 30 ming, 15 mingini aytib o'tirman mayda chuda qilib. Kelganda o'zlaring hisob-kitobini chiqarib olaverasizlar. Bosh to'lovi demak 3150 dollar bilan, oylik to'lovi 3 million 200 ming so'mda tashkil qiladi. 3 million 200 ming bilan. Toshkent shahar Toshkent viloyatiga valyutni kreditimiz. 3600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 165-170 dollarni tashkil qiladi. 165-170 dollar. Bir tonna yükte bir tinga olmaydigan Labo avtomashinamiz bilan mana tanıştırıp o'tdim. Bu ko'tarilmaydi. Bizda ko'k, sariq, yashil, qizil, undaqa svetlarini yo'q siz. Xorazmchasiga aytganimda Xorazmchasiga o'rganib qopman, it mutu qilib berib yuboramiz. Arzon pulga berib. Ha, endi shunday dedi. Xorazmda arzon qilib berib yuboraman degan so'zni it mutu qilib berib yuboramiz dedi. To'g'risida. O'sha uchun aziz yurtdoshlar, mana bunaqa oqini, tinniq, qirilmagan probega qaytarilmagan. Aha. Haligi probeglari o'ynamagan narsalar. Javob beraman. Aka, nimami bu? Haligi buni boshqacha sveti ham bor. Ha, ularni olib ketaversinlar 7800 dan. Osmon svetini ham? Ha, raspradaja olib ketaversinlar. 7800? Shunday, assalomu alaykum. Dadajon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yo, yo, olaversinlar. 1 minut. Tog'ajon, assalomu alaykum. Qanday qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaygina. Ishlar yaxshimi? Dadajon, bitta duo bering. Meni dadam bo'ladilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Amin. Allohim jami ta'surotina bi fazlika bi karamika bi qudratika. Sallallohu ta'ala xalqi Muhammad va alihi va sahbihi ajmain. Allohim qiladigan ishlaringa, kasb-koralaringa, umringa Allohim o'zi barakot bersin. Allah insof bersin balam. Hammalaringa insof sotsin, fayzi barakali bo'lsin. Doim topganing to'ylarga ketsin. Yaxshi-yaxshi kunlarga ishlatgin. El yurt doim sendan rozi bo'lsin. Yo Rabbin olamin. Amin Alloh. Men dadajonim bo'ladilar, umrlari uzoq bo'lsin. Ha. Dadasi borlar. Ha, inshaalloh dadamiz umri uzoq bo'lsin, soyalarida etaklaridan tutib yuraveraylik inshaalloh. Biz niyat qilganmiz dadamizga o'xshaylik deb. Dadamni eng yaxshi ko'rgan o'g'illardan bittasiman. 3ta o'g'ilmiz, 3ta qizmiz. Dadamiz juda ham yaxshi inson. Hammamizga bitta-bitta uy sovg'a qilganlar, bitta-bitta mashin sovg'a qilganlar, bitta-bitta xotin sovg'a qilganlar. Shunday. Dadajon, joningiz sog' bo'lsin. Bu kishi tog'am bo'ladilar. O'zingizning radnoy onamni eng katta ukalari, glavni. Eng katta. İsimleri Yo'ldosh aka. Mana bir duo qiling. Bitta duo bering, tog'ajon. Xalqimizni ham duo qiling. Yurtdoshlarimiz xotirjamlik bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin, prezidentimizni umri uzoq bo'lsin. Mana shu jannatda ham, sizlarda ham barchamizni kasbimizga Alloh baraka bersin, zamonimiz tinch bo'lsin. Doim nima yaxshi niyat qilgan bo'lsak, niyatlarimizga Alloh o'zi yetsin. Amin. Alloh Notacha biz dadajon 10 daqiqa bo'ldim o'sha. Bo'lib qoldim o'sha. 10 daqiqa. Shuni urib olaman, ikkita mashinim qoldi. 10 daqiqa o'tirib bemalol suhbatlashamiz. Shu joyga bitta aksiya qilib yuboring endi Damazga endi. Damazgami? Ha. Bitta. 5 dona Damazga aksiya qilaman. 5 taga, bo'ldi. Onam bilan dadamni duo qilsalar bo'ldi. Xalqimiz, yurtdoshlarimiz shu onam bilan dadamni umri uzoq bo'lsin. Shular bitta duo qilib qo'ysalar bo'ldi. Aksiya qilasiz. 5 dona Damaz. Ertaga tugab qoladi, bemalol kelishlari mumkin yoki zalog tashlashlari mumkin. 5 dona Damas 24 style yonlari polni tonirovka qilingan. Zavodskoy. Mana zavodskoy tonirovka. Bemalol chiqargan mana akalar.
Tanirovka 24 5 probek. Demek ketdik. Bitta like basıp koyasılar tamam. 8700 demeyimiz. 8500 hem demeyimiz. 8450 hem demeyimiz. Boring 5 dona damazlı borku 8400 dolardan rasprada job getiriyor içsin. 8400 dolardan. 5 dona damaz 8400 dolardan op getsinler. Cevap ha? Cevap. Kraskasiga ona bilan hoji otani shular duo qilsalar bo'ldi. 8400 dollar. 8400 dollardan olib ketsinlar. 8300 dollar tiqilayotibdi degan do'stlarimiz, olib kelinglar, naq sana beraman mana shu yerdan. Mana. Pachka 24. Pachka 24. Mashinani kraskasiga 10 dona damazdan 8 tasiga kraska chiqdi. Achchig'im chiqdi. Kraskasi bor narsani olmayman, tekshirtiraman. Kraska chiqsa 8000 dollarga tashab ketadi. Albatta. Kraska çıkmasa 8300 dolardan naq sana beraman olib qolaman. Lekin siz 8400 8400 dollar. 8700 deyib turdingiz. Bilaman. 8400 dollardan 5 dona damas rasprodaja. 2900 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3,300,000 so'mda tashkil qiladi. Barcha xarajatlari ichida. Boyagi bonuslar ham 4 yumshoq balon ham. Qo'shib berasmi ularni ham? Pollik ham. Polni bak benzin ham qilib beraman. Mana. Avtokreditga. Naq pulga 8400 sana beradilar, notarisga chiqib notaris pulini to'laydilar, aformat qilib olib ketaveradilar. Mana bu boshqa narsa bo'ldi endi. Mazza qilsin yurtdoshlarimiz. Demak 2900 dollar bilan chiqadi, oylik to'lov 3,300,000 so'mda tashkil qiladi. Valyutni kreditimizda Toshkent shahar Toshkent viloyatiga 3,5000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 175 dollarni tashkil qiladi. 3000 dollar bilan chiqadigan bo'lsa, 185-190 dollarni tashkil qiladi. Bemalol kelib olib ketaversinlar, ras prodaja mana. Ana azobunachilar, haqiqiy bonus qarashida bo'ldi lekin. Mana o'zi 8450 dan kam bermayman degandim. Mana yozib qo'ydim. Ochiqcha gap. Damas 13,5-14,000 dollarga 5 yilga tushyapti Damas. 14,000 dollarga 5 yilga. Hamma xarajati, afarmenasi, haligi bonuslari 300 dollarlik. Hammasi ichida bir simra 5 yilga hisobini olsinlar. Mana obshi pulini ham aytayapman. Boshqa joydan telefon qilib obshi pulini so'rasinlar. Necha pulga tushishini. Monzaga kelyapmiz aka. Monza haqida nima ma'lumot etamiz endi aka? Qorasidan. Qorasi. Lyuki bor, avtomat pul. Agar mana bunday galogrammasi bor, kraskasi pitno bor, skladlarda yotibdi. 60 tane içinden 30-35 tane tanla bulduk. Oşan da avtomashina bo'lsa 18400 dollardan beri var aman. 18400 dollardan. O'rtacha 6,5 ta rasvol. 6,5 ta rasvol. Bular tekshirilgan, bularda kraska yo'q, galogramma yo'q, tinniq narsalar, bez probek, avtomashinalar. 18800 dollardan beraman. 18800 dollar. 18800 dollar. Boyagida kusok kraskasiga e'tibor bermaydiganlarga 18400 dollardan 18300 dollardan beraman. Olib ketaversinlar. 400 dollar kamiga. Demak, avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 6200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6,790,000 so'mda tashkil qiladi. 5 yilga sumovoy. Valyutni bo'ladigan bo'lsa 7350 dollar, 7000 bilan ham chiqarib beraman. Oylik to'lovi 7350 dollar bilan 354 dollar 354 dollardan tushadi. Agar 6800 bilan chiqarib beradigan bo'lsam, 365 dollar 370 dollarni tashkil qiladi. Mana Monza avtomashinamizni ham aytib bo'ldik, aziz yurtdoshlar. Mana endi buyog'iga nima deydi, poddeshka qissalaring bo'ldi. Yana nima gapni gapiramiz? Kommentariyada savol-javoblar bo'lsa, bering jonim ustiga. Yo, az tashqarida ham ancha mashinamiz bor ekan. Juda ko'p. Tashqarida ham ko'rdim, Tracker dislarmi, ancha premierlar ham narxi. Shunda aytib qo'yaylik. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam bor-ku. Men dadamni kutqazgim yo'q. To'g'risi kutib qoladi. Shuning uchun yurtdoshlar videomizni mana shu yerda to'xtatib duo qilamizda. Bir chiroyli qilib, to'g'risi ota-onam kelgan hozir. Ular kutib qolsa to'g'ri emasmi yurtdoshlar? Bo'ldi. Men ularni kutqizib qo'yib, video olsam bo'lmaydi. Sizlar musofirsizlar, shuncha uzoq joydan, siz vodiydan, buyoq Buxorodan kelib turibdi. Masalan, buyoqda kuttirib, ota-onam bilan gurunglashib qolsam, u ham bo'lmaydi. Men berim qiynaladi-da, to'g'risi, ota-onam bilan mazza qilib gaplasha olmayman. Albatta. Shu uchun nima qilamiz? Yurtdoshlar, bittalikda bitta duo qilamiz. Qanaqadir kommentariya, savol-javoblar bo'lsa, bo'ldi kerak emas bu. Bir nima qilamiz? Bir fikrlar bo'lsa, bir fikrlarni aytsalar,
aytsangiz, bir yurtdoshlarga qo'limizdan kelgan. Keling, bo'lmasa Rahmonali aka, keyingi kelishimizga shu ijobiy fikrlarda bir qanaqa fikr bo'lsa, hammasini inobatga olib yozib kelamiz. Mana aytganimda, ochiqcha qilib aytayapman, bitta avtomashinadan 700 dollar foyda qilsak, 400 dollarini bonus qilib qo'yib, grafikini ichiga kirib ketadi, bilinmaydi. Shunday qilib berganim yaxshimi? Yo shu 300-400 dollarini olib tashab turib, o'zlari shu narsalarni qo'yib oladi, narxini avtokreditga arzonroq qilganim yaxshimi? Shular haqida kommentariyada bitta fikrlarini bildirsin. To'g'ri emasmi? To'g'ri. Bonus kerak emas aka desalar, menga ham kerak emas, tashvish, buni balansirovka qildir, buni damini o'lchat, mashinani vulkanizatsiyaga topshir, uni ol, yechirtir, u uchun 2 ta oylik, 3 ta oylikchim bor, 15 million, 10 million oylik oladi uchalasi. Bu narsani qo'ydir, pollik qo'ydir, benzin qo'ydir, monitor qo'ydir, chaqirtir. Bu tashvishlar menga ham kerak emas. Lekin aslida buni baribir qilish kerak. Men mashina olganimda shuni sarson bo'lib shu ishlar qilganman. Shu sarson bo'lmasinlar deb qilyapman men. Bo'ldi, boshqa niyatim yo'q meni. Odamlarni nima boshqa narsa berib aldayotganim yo'q misol. Tamom. Aka, bozorlarda mana hozir elektromobillar ham ko'payib ketdi, bozorga ham shu chiqyapti. Kelajakda bir maqsad bormi? Masalan, elektromobillarda ham Cheriz banki orqali berish. Elektromobillarda ham maqsad bor-da, lekin hali men o'zim uverim emasman. Uverim emassiz. Shu elektromobillarga o'zim uverim bo'lmaganligim uchun men ularni sotmayman. Bo'lmasa mana qalashtirib tashardim. Lekin GM mashinasi qanaqa mashina bo'lishidan qat'i nazar topib beramiz. Любой. Rabochisi bo'ladimi? Captiva 5 topib berdingiz, shunga hayronmanda. Captiva 5 ham olib berdik-ku. Captiva 5. Equinox deydimi, Tahoe deydimi, Traverse deydimi, Trailblazer deydimi, xohlagan mashinasini olib beramiz, GM mashinasini. Xohlagan mashinasini, rabochi mashinasini. Katta rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Bitta duo qiling, yurtdoshlarimizni, o'zimizni hammani aka. Musofirlarni ham aka. Musofirlarni men yaxshi ko'raman, juda ham to'g'risi. Yurtdoshlar deganda uchun musofirlar. Shunday. Obshi. Shunday. Ilohim amin. Amin. Allohim yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Amin. Xudoyjonim yurtimizga ko'z tegmasin. Bizning yurtimiz go'zal yurt. Ko'kalam zor, gulzor, chiroyli yurt. Shu yurtimizga ko'z tegmasin ilohim. Butun davlat ishida ishlaydigan, davlat tashkilotidagilar, ichki ishlardagilar, butun organ xodimlari, butun voyennilar, doktorlar, hammasi shular bizni sog'ligimizni, tinchligimizni o'ylar ekan. Shuni orqaga bitta qaratib yuboringlar. Kim keldi? Qo'lini ko'tarib turibdi. Qo'lini ko'tarib turibdi, ko'rdingizmi? Ko'taribdi qo'lingda. Ninaxon. Duo qilyapman. Ochib yuboring aka, kirsin. Ilohim amin. Allohim ikkinchi salonimdan kelyapti mehnat qilib bechara. Meni bu shogirdim bu haqiqiy. Kechani kecha, kunduzi kunduz demay biz men bilan birga kurashadi. Qayerga bo'lsa yuguradi. Sumkangni qo'y, kel Nina. Allohim yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Butun davlat tashkilotida ishlaydiganlar, xususiy biznesmenlar, Allohim mana shu avtokreditchi do'stlarimiz, butun mashinchi, mashin bozordagi aka-uka do'stlarimiz bizni tanisa, tanimagan bo'lsa ham, bizni ko'rgan bo'lsa, bizni ko'rmagan bo'lsa ham, butun O'zbekiston aholisini Allohim tanijonini sog' qilsin, umrlari uzoq bo'lsin. Har bir inson qiladigan kasbidan, halol mehnatidan barakat topsin, farzandlari bilan tinch totuv bo'lsin, oilasi mustahkam bo'lsin, oilasi tinch bo'lsin. Oila tinch bo'lsa hammasi totiydi. Oila notinch bo'lsa hech narsa totilmaydi. Allohim oilasi tinch bo'lsin har bir insonda. Aytishadi, qushdi ham ini buzilmasin deydi-ku, bekorga aytmaydi. Shunday aziz yurtdoshlar, nima deymiz, musofirda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, ularda ham umri uzoq bo'lib, sog'-salomat farzandlari, ota-onasi bag'riga o'ynab kulib, ketdik bitta mashina olib kelamiz Rahmon akadan deb yo'lga chiqishlarini Allohim nasib aylasin. Amin. Allohu akbar. Jonlari sog' bo'lsin, ishlarini rivojini bersin hammani. Aka, sizga ham katta rahmat. Sizlar bilan Rahmonali Mirzayev bo'ldi. Va sog'likda. Afsona TV boshlovchisi, boshi. Xo'p, Islomjon ukamiz bo'ldi. Umrlari uzoq bo'lsin. Har doim xalqimizga mana shunday yaxshi joylarda, yaxshi narsalarda ko'rsatib boradi kanallarida. Va Bek Buxoro ukamiz har doimgidek. Kelinglar bitta video olib turinglar o'zlaring. Kelinglar bitta tushib qo'yaylik rasmga. Mana ukalarim, meni shular to'g'risi
tanı canları sağ olsun. Halkımızın bana şuna joylarda yetkizip turibdilar. Doğru mu İslamcan? Topu doğru. Topu biz hamamız bittiğimiz. Mahmudcan ukamız var. Hareket kılamız. Şunda. Yangilik kursat işte. Şunda yangilik. Xudo xolosa kelgusida judayam bir katta planlarımız var. Onları ham birgalikda kuzatib ko'rib borasizlar inşallah. Aka bitta oxiringa savol bor. Bemalol. Qarang, mabodo rastamoshka ochiladigan bo'lsa, jem mashinalarga ta'sir qiladimi? Ozgina fikringizni aytib keting bo'ldi. Shu bilan yakunlaymiz. Rastamoshka ochilmaydi. Yo'q, endi fikringiz. Fikrim bu aniq, bu fakt bu. Rastamoshka ochilmaydi. Ochilmaydi, ha? U ochilishi uchun katta bir sensatsiya degan narsa bo'ladi u. Ha. Xuddi 50 yil daryoda suv qurigan joyga suv keldi degandek gap. To'lib toshib suv keladi degan gapda bu. Tushuntirsizmi? Bu bir mayli, keling bir fikrimni aytib o'taman. Rastamoshka ochilganda ha, albatta. Jem mashinalarga ta'sir ancha qiladi. Ancha bo'ladi. Ancha qiladi. O'shanda xalq ham ha, buni puliga borib mersob kelasiz aka. Ha. Tojikistonga qarindoshlarimiz bor, Tojikistonga borib o'tib kelamiz. Buni puliga bilasizmi, mers beradi. Açıkça gel. Lekin şu narsani aytishim kerak, biz yurtimizda tinchligini nitolka bu jem, bu inamarka, bu mers, men hech narsaga almashtirmayman. Samolyotga ham almashtirmayman. Samolyotlar tinch davlat. Tinch, bizda davlatimiz ko'z tegmasin. Tinch. Aka sizga bitta narsa aytaymi? O'zbekistonda ochidan o'libdi degan odam yo'q. Yo'q, yo'q. Ham boshqa davlatlar bor, mana ochidan o'lib yurganlari qancha, bir-birini ot qir yo'qolib ketadiganlari qancha, dondaraksiz, yosh bolalar yo'qolib ketadi qanchadan qancha. Bizi yurtimiz tinch, xudoga shukr. O'zingni ehtiyot qil, qo'shningni o'g'ri tutma dedi. To'g'ri, to'g'ri. Aziz yurtdoshlar, ana shunday. Sizlar bilan esa Manabek Buxoro ukamiz va Afsona TV va Nina xonim. Hozir mana ikkinchi salonimdan ishdan kelyapti. Tanijoni sog' bo'lsin. Bizni tanigan, bizni bilganlarga barchasiga salom va yaxshi qoling deb qolamiz. Aka sizga ham kattakon rahmat. Sağ bo'ling. Sağ bo'ling. Islomjon, yaxshi kunlarda mana shu xalqimizni xursand qilib yurishingiz davom eting aka. Joni sog' bo'lsin. Mayli aka. Joni sog' bo'lsin aka. Lekin eng mazza qilganim damozga bitta nima berib olgan, shunga mazza qildim aka, baro. Aksiya qilib yubordingiz. Sağ bo'linglar. Xo'p, hammaga rahmat. Sağ bo'linglar, xudo xolasa. Bu videomiz ertaga xudo xolasa. Ha, bosamiz. Iloji boricha ertaga chiqarib yuborishga harakat qilaman. Like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ladi. Hammaga omad. Sağ bo'linglar.